Bir masjidga imom bo'lib, velosipedda ko'chalarni kesib o'tardim. Bir ko'chada bir aka aravachada nogiron, majruh bir aka o'tirardilar. Aravachani tagiga tosh yoki g'ishtni qo'yib qo'yishib, bir 3 yasharlik qizchaga aravachani dastagini ushatib qo'yishib, aravachani ushlab tur. Agar ushamasang, aravacha yurib ketsa, dadangni mashina bosib yuboradi desa, haligi qizcha qo'yib yubormasdan ushlab turardi-da. 10-15 tacha o'g'il qiz bolachalar o'yin o'ynashyapsa, qarab qarab turardi-yu, lekin o'yinga borib qo'shilmasdi. Har safar o'tayotib aka bilan so'rashib, bir shirinlik qizchaga berib boshini silab o'tardim. Bir kun o'tayapsam, aka vafot etibdilar-da. Vafot etibdi-yu, haligi qizchani yupatadigan odamni o'zi yo'qda, shunaqa ham yig'layapti, ichidan chiqib yig'layapti. Ko'zidan shunaqa yosh oqib yig'layapti, katta odam yig'lagandaqa yig'layapti. 3 yashar bolacha. Yaxshi amma xolalar, "Voy, dadam mehmonga ketyapti." Yig'lasang mehmondan kelmay qo'yadi. Dadam mehmonga ketyapti, tuzalgani ketyapti. Agar yig'lasang, dadang tuzalmay keladi. Yig'lama qizim. Xo'p dedi-da. Yig'lamayapti, lekin ko'zi bo'ysunmayapti. Shunaqa yosh oqyapti. Kattalari yig'lasa ham u yig'lamayapti. Nimaga? Dadam kelmay qo'yadilar. Qarang, dadam kelmay qo'yadilar, dadam tuzalmay keladilar, kelib qoladilar. Yig'lamasdan ko'zidan yosh oqizib turibdi-da, yuvilib, kafanlanib, janoza o'qigani olib chiqilsa ham, oldidan olib o'tsa ham yig'lamayapti-da. Namoz o'qilib, ko'chaga olib chiqib ketilsa ham, boshqalari, onasi, ayoli, opa singillari yig'lasa ham hali qizcha yig'lamayapti-da. Chunki dadam kelmay qo'ymasinlar deb. Bir 3-4 kundan keyin pataxalar tugab, yana o'sha ko'chadan o'tyapsam, hali qizcha har safar turadigan joyida turibdi-da. Xuddi birov keladigani uni kutib turgan odamga o'xshab, u tarafga qarab, bu tarafga qarab turibdi-da. O'tayotib rahmim kelib tushib, hali bolacha qizchani boshini silab, "Ha qizim" desam, "Dadam o'lganlari yo'q a" deyapti. Qarang, dadam o'lganlari yo'q a. Nimaga bunaqa deyapsiz desam, o'rtoqlarim dadang o'ldi, san yetim bo'lding. Endi sani dadang yo'q deyishyapti. Agar dadam o'lgan bo'lsalar, uyda aravachani olib ketishardi. Aravacha turibdi, dadam keladilar deb kutib turibman dedi. Bir yosh kattaroq xola chiqib, buni gapiga e'tibor bermang. Bu yoshlik qilyapti, tushuntirolmayapmiz. Aravacha ehtiyoj bo'lib birorta odam kelib qolsa beramiz desak, yo'q, dadam keladilar, dadamniki bu deb ushattirmayapti ham. Ko'chaga qo'ni qo'shninikiga o'ynagani chiqib kelsa berib yuboraylik desak ham, qo'ni qo'shniniki ham chiqmasdan dadam keladilar deb kutib turibdi-da deydi. Endi sabr qilasizlar, endi yosh bola ekan-da deb zo'rg'a o'zimni bosib, boshini silab yo'lga yurib yubordimu, bir 3 yil deganda yana o'sha ko'chada hali qizchani ko'rib qoldimki, bolachalar bilan o'ynayapti-yu, 1-sinfga bor edi, xom bo'lib qolgan. Hali qizcha endi to'xtatdi-da, "Qortog'a, bir narsa so'rasam maylimi?" "Ha, so'rang." "Dadamni o'lganlarini bildim" dedi. "Ayam bilan" dedi, "qabristonga borib, ayam aytyaptilar, dadangni qabri shu deyaptilar. Dadamga salom beryapmiz, dadamga ovoz qilyapmiz, u dadamni ovozini eshitmayapmiz. Dadamni o'zini ko'rmayapmiz-da. Qani dadam bo'lganda edi, o'rtog'imni dadasi ko'tardi, siz ham meni ko'taring demas edim. O'rtog'imni dadasi o'yinchoq olib berdi, siz ham menga o'yinchoq olib bering demas edim. Dada, o'rtog'imni dadasi qand beribdi. Dada, siz ham menga qand olib bering deb dadamga yig'lab injiqlik qilmas edim. Bildim dadam o'lganlarini" deb gapiring, chunki gapiryapti-da, tanamda chumali yurganga o'xshab jivir-jivir qilyapti. Nima so'rayman dedingiz desam, bir nimadan to'xtadi-da, inson vafot etsa qabrga qo'yish qayerdan chiqqan dedi. Nimaga bunaqa deyapsiz desam, agar inson vafot etsa qabrga qo'yish bo'lmaganda biz dadamni uyni ichiga olib kirib qo'yar edik. Sog'inganimda kirib yuzlaridan o'pib-o'pib chiqar edim. O'rtoqlarim dadang o'lgan desa, mana dadam deb uyga olib kirib dadamni ko'rsatib chiqardim dedi. Endi qanaqa qilib tushuntirasizda, ko'zimdan yosh kelib, bo'pti bo'pti deb yo'lga yurib yubordim-da.